Assalomu alaykum azizlar. Bugun 24-mart sanasi. Hammaga xayrli tong. Xudo xolasa haftaning ikkinchi kunidamiz. Azizlar, 9 etaj arzon tovarlar ochildi, kelaverasizlar. Yana ishlayapmiz bemalol. Bu yerda ro'mollarimiz, ko'ylaklarimiz, sharflarimiz. Sharflar 5000 so'mdan, ro'mol. Assalomu alaykum. Mana yaxshimisiz? Sharflar 5000, ro'mollar 10 000, ko'ylaklarimiz 40 ming so'mdan dim ajoyiblari, kelaverasizlar. Скидка ga tushirgan tovarlarimizdan Milanalarni bilasizlar, 30 ming so'mdan sotganmiz. Ashlab ochib berginmi? 30 ming so'mdan sotganmiz, bilasizlar. Azizlar, endi Milanalarimiz 15 ming so'mdan tugatishga bo'ldi. Endi 15 ming so'mdan bemalol kelaverasizlar, mana shu yerda rulonlarimizdan o'lchab beramiz. Вообще zo'r, 50% скидка, azizlar. 15 ming so'mdan do'yillarimiz, bu yoqda poplinlarimiz keldi, 3D'larda har xillaridan. Yana bemalol kelaverasizlar. 3D poplinlar endi qoshlari bilan yana. Dim xushro'ylaridan kelaverasizlar. 15 ming so'mdan endi 1.60 bo'ladi, azizlar. Yana endi bomba скидка ni ko'rsataman sizlarga. La Sagradalarimizni, azizlar, yana dim xushro'ylari bor. Bilasizlar, bularni 45 mingdan sotgan La Sagradalarimiz endi 40 ming so'mdan, azizlar, bemalol kelaverasizlar. Har xil La Sagradalarımizdan bor. Ena dim xushro'y, eni 170 original La Sagradalarimiz. Ena bemalol kelaverasizlar. 40 ming so'mdan, azizlar, bemalol kelib har xil расцветка lardan tanlab olib ketaverasizlar. 40 ming so'mdan Sagradalarimizni rang-barangi bor. Mana shu yerdan boshlab ana shu ishchimdan keyingi joygacha bemalol kelaverasizlar. La Sagradalar tanlab olamiz 40 ming so'mdan. Azizlar, markezalarimizni kecha reklamaga qo'ydik. 4 ta 5 ta rulonimiz bor edi. Endi bugun xudo xolasa kamaydik. Endi rulonga yana ham tushib beramiz. Azizlar, 20 ming so'mdan markizalarimizni bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Ina. 20 ming so'mdan markiza nima deyapti? Xudo xolasa kelavering. Расцветка si bitta qo'yganligi uchun narxini tushirib beryapmiz. O'zi 30 ming, 25 ming sotgan narsamiz 20 ming so'mdan bemalol kelaverasizlar. 7,5 ming so'mdan velvetlarimiz. Однотонный lar 35 ming so'mdan, xudo xolasa mana bu tarafimizda bemalol kelaverasizlar. Papliklarimiz 10 ming so'mdan. 10 ming. Ena. Bularni 50 ming so'mdan, 50 ming so'mdan sotayotgan натуралка shoyi мрамор sagradalarimizni endi 45 ming so'mdan tugatishga. Ena dim zo'rlari. Kelaverasizlar, yana 1.70 lik bemalol kelaverasizlar. Yashili, imunning sariq qizil aralashi bor, malina цвет i bor. Yana qizil dim xushro'ylari bor, azizlar. Bu подарка ga ham zo'r, kelinni boshiga ham, qudalarga bergani ham ajoyib narsa bo'ladi. Azizlar, yana bemalol kelaverasizlar. 45 ming so'mdan. Yo, yana скидка qilib berasizmi? Yo'q, yo'q. Bo'ladi, a? Bo'ladi, erkalanib ketishasini. 45 ming so'mdan kelaverasizlar. 10 ming so'mdan papliklarimiz ham bor mana. 10 ming so'mdan tanlab olaverasizlar.